Assalomu alaykum maktab obunachilari. Mana biz Namangan shahriga yetib keldik. Bu yerda o'sha doim sizlarga darvozalarni chiqarib, narx-navolardan tanishtirib keladigan ustakalarimiz, sovxonakalarimiz to'xtonasi yetib keldim. Bu yerda yangiliklar, yangi fasonlar, yangi ishlar bor ekan. Mana shularni sizlarga ko'rsatib, narx-navolar bilan tanishtirib, ish jarayonlarini ko'rsatamiz. Agar sizlarga mana shu darvozalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ma'qul keladigan bo'lsa, zakaz bermoqchi bo'lsalaringiz, bemalol hozir nomerlarini ekranga yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotini o'zlaridan telefon orqali olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlarga mana shu darvozalar qanday materialdan yasalayapti, narx-navolar qanaqa, ustakam sovxonaga o'z sizga tushuntirib beradi. Assalomu alaykum aka, assalomu alaykum oldingizmi, qiynalmasdan. Rahmat, chatamasdan. Rahmat aka. Assalomu alaykum avtobozor obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Bugun yana sizga mana Namangan shahridan darvoza sexdan syomka tayyorlayapmiz. Yangiliklarimiz bor-da, sizlarga ilindik. Bir boshdan oyoqqa materiallar bilan tanishtirib o'tamiz aka. Birinchi darvoza o'sha har doim deydi mana kattagina shohona darvozalardan, trettagi darvozalardan ekan. Bu ham mana 2022 ning boshida chiqazgandik. Agar eslasangiz, Andijonga zakaz deyilgan. O'tgan gal syomkada ham aytildi, juda barakali bo'ldi. O'sha akamiz zakaz qildilar, keyin uyoq ulanib ketdi deydi. Hozir mana shu darvozadan bir 4 ta bor. Demak, eng ko'p yasalayotgan darvoza 2022 yilda eng ko'p yasalgan darvozalardan biri mana shu. Eng ko'pi mana shu. Nimaga desangiz, bu mana salitni ko'rinishi fasad tanlamaydi. Teravetin biz teravetin, kraska biz kraskaga ham ketaveradi. Shilaka blokka qo'ysangiz shilaka blokda ham turaveradi-da, fasad tanlamaydi. Uyni remont qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar tushoradigan. Tushaveradi. Buni narx-navolardan tashkil etsa endi rasmiylar. Narxlarimiz o'sha xudo xohlasa ko'tarilib bir anaqa bo'lmadi. Xo'p, listlarimiz mana. Birinchi materiallar bilan tanishtirishimiz kerak. O'sha har doimgida 1.8 list, 1.8 qalinidan. 1.8 qorasidan o'zi listlarni ham ko'rsatib o'tamiz. U sexdan syomka olishdan maqsad o'sha ishlab chiqarilgan narsalarni ham ko'rsatib o'tishku maqsad. Bulutga jarayonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. 1.8 list ustidan 4 list qoplangan. Xo'p, ramkalar 8 ga 4, ichida 6 ga 4. İkide stoyka tagi har doimgida shivellar. Demak shu ko'rinib turib tagi va ikkita stoykasi shivellar. İkide stoyka shivellar. Bu bo'lmaydi bu razmerga. Bo'lmaydi. Kamerada sizlarga qanchalik ko'ryapti bilmadimu, lekin razmeri juda katta. Va ko'rsatib qo'yishingiz mumkin, bir nalishniklari ham bor. Qo'shimchasiga nalishniklari ham bor, mana ko'ryapsizlar, o'zi darvozani asl razmeri mana shu joygacha, ichkari qismigacha, mana har doimgidek, mana shu yergacha. Ha, bunisi devorizga nalishnik necha qirami bu? Ha, bu 40 santimetr. 40 santimetr darvozangizga, darvozangizdan tashqari devorga tushib turadi. Bu qo'shimcha aybat qo'shimcha chiroy berib turadi. Hozir bir nalishnikli varianti, bez nalishnik varianti ham bor, ko'rsatib o'tamiz. Keyin ko'p obunachilardan savol bo'ladi. Xo'p, mana darvozamiz kvadrat metr 1.300.000 so'm. Stokali shivellar, tagi shivellar desam, ashini profil qo'yib bersangizchi deyshat. Profil qo'yib ber deysa ham qo'yib bera olmaymiz. Nimaga, ertaga ishi javobini berish bor-da. Garantiya berishingiz bor bu. Garantiya berish bor. A shivellar boqvat narsa bo'ladi. Mustahkam bo'ladi-da, endi ruchnoy rabota qildirishdan maqsad, zakaz qilishdan maqsad, bu narsa ertaga xizmat yaxshi bo'lishligi uchun-da. Keyin yana bitta narsa sovqon aka, bularni boshqa darvozachilarga qaraganda garantiyani ko'proq, uzoqroq muddatga berishini sababi ham mana shu. Chunki mana shunaqa rossiyskiy shvellar deyishadi, bu yoqda 1.8 deydi. Xullas, yasayotgan materiallari 100% ishonch. Bog'lis talabga javob beradi. Shuning uchun ham boshqalarga qaraganda garantiya muddati uzoqroq. Profillari ham o'sha har doimgidan qop-qora, qorasidan oqidan aralashtirib rana qilmadi. Profillari ham qora, listlari ham qora. Kraskalar, devo kraska, avtomobilni lak tagilar, dabizatni grunt topkalar sipiladi. Xo'p, mana hozir bu darvozamiz ini 4 metr. Mana bu yerdan mana bu yergacha. Ichkarisi 4 metr. Ichini o'zi 4 metr. Nalishniklari bilan. Endi mana nalishniki 20 sm bu yoqqa kirgan, bu yoqqa 40 sm chiqqan. 60. Biru 20 chiqqan ikkita yoniga. 60 sm'dan biru 20. 4 metr darvozani iyni bo'ladigan bo'lsa 5.20 ga aylanadi. Ha, balandligi 3.90 bo'lgan. 3.90 ga balandligiga 40 sm qo'shasiz, ichkariga kirgani 20 sm. O'zi qarabsizki 4.50 ga 5.20 bo'ladi darvozani razmiri. Mana nalishnik ham ancha rol o'ynab qo'yadi, ham haybat ham ko'rsatadi. Buni kichkina darvozaga qilinsa yana ham chiroyli chiqadi. Mana kattada ham o'zi vapshe zo'r turibdi. Yana ham katta ko'rsatdi, kichkina razmirlar. Endi o'jani hisobiga pul qo'shiladi. Kvadratga kiradimi deysa, bu yerlar ham kvadratga kiradi.
Nimaga ki bunga ishlatilgan list 18 ishlatamiz, profil orqalarda mana list o'zini xildirat qo'yib qo'ymaymiz. Ana orqalarga mana profillar ham mana. Bu qalin mana list. Profillarni qo'yilgan mana ko'rishingiz mumkin. Profil. Bunga qanaqa list ishlatilgan bo'lsa, bu ham shunaqa list. Bu ham xuddi shundan bo'ladi. Bu yog'i mana aytib o'tilgan shivellar mana o'zlari. Shivellar mana bezuloq xudo xohlasa shivellar. Orqasigacha kraskasi sepilgan, zanglab, to'kilib, boshqa bo'lishi yo'q mana. Ko'ryapsizlar kraskalari o'sha devokraska deyapti-ku o'sha mana orqasigacha sepilgan ekan. Kraskalar ham sepilgan, o'sha mana tillar ranglari mana xohlagan rangga qilib beraveramiz. Xohlasa mokri rang desa mokri rang, oq desa oq. Xo'p, rangini puliga daxli yo'q. A buni orasi tiklab o'tamiz deb savol ham ko'p bo'ladi. O'zi orqalarini ham ko'rsatib o'tamiz hozir. Buni xo'p Samarqandga zakaz qilishgan, o'sha haligi Registon atrofiga, Samarqand shahriga. Xo'p, buni yana bitta jupi bor mana, hozir nalishniki mana hozir kraskada darvozasi tayyor bo'lgan, darvozaga ozgina o'zgartirish kiritganmiz bunga ham. Bu endi tayyor bo'lyapti, mana o'zi ko'rishingiz mumkin. Kraskadan oldin. Bitmagan holati mana aytilgan nalishniklari mana tayyorlanish jarayoni. Darvozasi mana ichkarida bo'ladi, chetiga bu ham o'shdan 40 chiqibdi, bu ham. Ha, bu ham 40 sm, ichkariga 20 sm kirgan. Ko'rinishi mana shunga o'xshagan ekan nalishniklari. Bir xilda. Prosta mana shu o'rtalarga ozgina o'zgartirish kiritganmiz, o'zi ko'rsatib o'tamiz uni ham. Ikkita seni pulini hozir aytaman. Buni haligi 2 kvadratda hali nima deysiz, steklavatda qo'ysa bo'ladimi deganga nima deysiz? Bo'ladimi? Xo'p, mana o'sha orqasini ham birovlar ko'rsatib qo'yaylik mana. O'zi orqasi ham mana chiroyli qilib ishlab qo'yilgan. Endi oralari steklavatda so'lib, orqaga yana 1.8 list qaplaydigan bo'lsa, kvadrat metr 1,550,000 aylanadi. Abdelni unga qo'shib berishadi xizmatiga. 250 ming so'm kvadratga qo'shiladi. Ha, mana holati mana qarang. O'zi ovoz yo'q, o'zi shum, vapshe zo'r. Yana ham zo'r, vapshe baqvatadan desangiz, mana shu yerga mana shu polni steklavada to'ldiriladi mana. Tekiz bo'ladi. Mana shu yerda bir necha 3 sm 3 sm bor. 3 sm joy bor, mana shu steklavada bilan to'ldiriladi. Buni orqasidan siz aytgan listingizdan qoplab beradi. Xoling 09, xoling 18, u yoqda tanlash imkoniyati. Endi uni orqasiga parash list bosmaymiz. U 09, 13, 15 bo'sib ber deyishadi. List o'zi bilan unchalansa o'ynamaydi. Keyin orqasi kattaligini hisobiga vanna berib yuboradi. O'shani hisobiga 1.8 qo'yamiz. U parash listi bosgandan bosmagan yaxshi. Tushunali. Demak, oldi ham 1.8, orqaga ham 1.8 baqaqiga baqvat daroza bo'lar ekan. Endi bu zakazchilarni zakazchilar. Mana o'zi orqasi ham normalniydi hozir bu holatda ham. Mana tevalar skvoznoy bo'lgan klient talabiga qara. Xohlasa yopiq qilib beramiz. O'zi yopiq varianti ham bor, uni ham ko'rsatamiz. Mana nalishnikini ko'rsatdik hozir. Endi mana o'rtasi nalishniki u yoqda bo'lsa, mana qonatini o'zini. O'z kraskasi bu bo'ldi. Buni e'tibor o'rtasi ochiq ekan-da. O'rtasi oynali. Oyna qo'yiladi bu yerga. Oyna qo'yiladi. Ichkari ko'rinib turadi. Ha, bu hozir orqa tomonga hovli xullas o'rtadan bo'lingan, o'sha orqa tomonda nimadirlar bor, o'sha ko'rinib turishligini hisobiga bitta oq oyna qo'yiladi. Orqa tomon hayotda jam ko'rinaveradi. O'ti va ovora bo'lish shart emas. Mana o'zgartirish kiritdik deganim mana shu. Xohlasa oyna kesib olinib, o'rniga gul qo'yib berilgan. Gul qo'yib berilgan. Endi oynasini qo'yib beriladimi deyishadi, bo'lmasa oynasini qo'yib berilsa, o'z yo'lda sinib qoldi. Oynasini qo'yib bera olmaymiz, xafa bo'lishmaydi. Oynani xohlasa o'sha yerdan olib, o'sha yerda qo'yib beriladi. O'sha yerda anaqa qilinaveradi. Endi oynasini pulini minus qilib anaqa qilinaveradi. Bez oyna gaplashaveramiz buni. Tushunarli. Xo'p, buni ham iniga 288 bo'lgan mana shu holati. Nalishniklari bilan birgalikda 4 metrga aylandi. Nalishnikini ko'rsatdik. Balaligi 390 bo'lgan. Nalishniklari bilan birga 450 ga aylangan bu. Ikkitasi Samarqandga o'sha Registon atrofiga dedim 54 millionga zakazga bo'lgan. Demak, mana shu ikkita katta nalishnikli darvoza 54 million so'mga Samarqandga borib o'rnaydi. Borib o'rnaydi. Agarda baquvatlis. Baquvat o'sha ruchnoy robota, mana 2022 ni so'nggi model modellardan, hozirgi moda bo'lib turganlardan xohlas Surxondaryodanmiz, Buxorodanmiz, Qarshidanmiz, Yonovoydanmiz, qanday bo'ladi deysi? O'zbekistonni xohlashgan burchaklardan telefon qilsa, O'zbekiston bo'ylab dostavka bespulatni. O'rnatib berish tekin. Tekin bespulatni, hammasi bo'ri o'lchash, hammasi bespulatni. Bu ham o'zi o'zgacha chiqqan mana oynalik varianti ham. Nima bir chiroyli boshqa turdi. Agar buni orqasiga bir hali oynani ham bir boshqataligi, ha, butilishni bir svetli salfa svetligini qo'ysa yana ham ochilib chiroyli bo'ladi. Yana ham ochilib turadi. Agarda xohlashsa, cho'tirlis qilmasdan mana shu holatda gul qilib bering menga.
lise yapıp durup, deyişede gönbesi kıbere veremiz. Yok, yan bulur abi. Böyle böyle pülünün dağılı yok. 1.300.000 ne kvadrat metre. Şimdi bana, küçükine razı mı bana? Şimdi aş, bahaybatlarını korsattık şimdi bana. Modeli bir kıl. İğneye 3.5 metre, balarlıkta 3 metre babandar o zaman. Tevaları sıkıvazın oca ot bir kıl bunu. Kuruşunuz mu? Surhanları boysun. Bunu az ikide kravat yan bu rakamız için Rusya'dan tur zakas çıkarla. 1.300.000 kvadrat metre var. 1.300.000 10.5 kvadrat bölüldü. 13.650.000 tayyor buldu. İkide stöke tek işi verilir bölüldü. Oşa orkalar öz korsatkanımızda listeler 1.8 üstüge çoktur list kaplangan. Kraskele devo kraska avtomobilini lak. Gruntop kere tege de abizatını sipiledi. Manu profiller 8 götür, içiler 6 götür, manuları manu 2'ye 2 bölgen profil. Doğalıza işleş kere bölgen materyal kattesiki küçüge hamesiki işletiler. Übeyeci olat, o bir yerine bunda akıber. Agar da hoklasa maçlar ozakayan bir oca otuk özgattır şıkırt verdiyse özgattır şıkırt vere vereniz. Demek ki bana şu kuru sakit kalır listekine kvadratları kaçıdan dedin bunu? 1.300.000'den 1.300.000'den yüzge borun kurmayla. Hayırdan bu yüzden katil nazar. Özbekistan'da selgan yotuk bir oyunla. Bana şu kuru sakit en kalın liste girer ne değil buna? Köpçülük yalıge listenin ahamiyeti bormazdan bu doğru uzala kımmat eken de komentari yolu çıyası da. Şimdi getirdik ayetim ötüm geldik. İşletilgen materyallar diyem, nemiz rolü kattı. Rolü kattı. Nakın arzolab kımmatlaştık. Bana şimdi işletilgen materyallar rolü oynuyor dostlar. O yüzden yok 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 yapıyorsunuz. İnne hiç kaçan bana ben mandan başkası değilik. Darvazı seyir yürüzüp durup da. Başı darvazı değilik o zaman. 18 milyonu zakas koyulunga. Hiç kaçan yine maşı materyallı işletip durup. Mandan başkası bir 12 milyon akıbıydı değil o. 12 milyon akıbıydı. O zaman bunu tek 15 milyonda utuşsa. O davrla utup gitti. 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon pul koladı o darvazı da. Bitti darvazı da. O davrla utup gitti. O da rakama tüçeyip gitti. O da kubağa şükür. O da baraka. Kuruş yedi. O da o şey bana işe, mehnat kazırgı yetkarlı. O da kilipam zakas kılıp geçişti. Bana o yakın bir haftadan beri her gün şu sekte odam bor. Farğona'dan, Anjon'dan, Toşkarlı'dan kilip geçişti. Buhoro'dan gelip geçişti zakaslı gene. Demek bana şu işgara onu körüp, tepesinde bir köreme işgara onu diyecekler diye taklif kol orası. Benim olup kilip kuruşa verildi. Ben suyum kadar bekorga çıkıp olup, kötücem gepirilmeyi. Bro pak gerek var. O şey aitilgan narsa, daftarga çıkan narsa, orta kıbılan böse böyle dedik ki kan bu mayır. Bu bana kıyındı bu. Bu yan o şey hızlı korsat genimizde, fasonu bir hıl. Bir hıl. Razmiyor da farkı bu. Razmiyor 3 kez 3 bakan, darvozan uzu. Mana bir yerde, mana bir yerde 3 metre, 3 metrelik darvoza. İçi. Nelişini ki bugün 35 santimetre, şimdi gavdaki kara. Bunu gavdası küçüğüyle sövge, nelişini 35 santimetre, içkeri 15 santimetre kırgan. Hop, şunu da, iğni ki 4 metre, balarlı ki 3 ili bakan darvoza bu. Mana şu darvozamız öz Bukhara oga, Zakaske. Bunu öz yana bitti şiiri gibi var. Akı ukenikki ki, Stampov köleyi bakan, uzun yam korsetemiz. Bu oda 18 milyon somga tayyor bo'lgan. Buxoroga 5-inchi mikron degan joyga Sarbon to'yxonasi borkan, o'sha atrofi ko'rinadi. Agar Buxorodan bo'lishadigan bo'lsa, bemalol borib ko'rishaveradi. Bu joyga o'rnagandan keyin yana ham boshqacha turadi. O'rnagan joylarning rasmlari bor, videolar bor. Tashab ber desa, tashab beraveramiz. Biratolana bir yolda Suriyan durup da o şey Samarkand'a dedim, Kayseri'ye dedim bunu. Surhanlar ya boysun. Ben onun için korsetali bunun tekide lagasını koyulmaktı. Bunu bana lagası soru geldi. Bana işte koyuyorlar işte laga var. Tahteler koyuyorlar. Tahtesi o şey pollik. Birbirine kredigon tahteden böyle de. Kulaşı birbirine çok güzel. Resimleri var. Taşa bir yere verelim. O uspet kıl olmadık doğrusu. Tahtelerini koyuyorlar. 2.5 metr buna kadar, 3 metr buna kadar baba. 4.5 milyon son. 4.5 milyon ye, 2.5 ye, 3 metr. 3 metr. Razmerini ayırsa, uzara kana kazak asa. Razmerge karab kibirle var edin. Ayet gitim yani yegiştirler dostum. Yegiştirler ha. Çıkarıp, ıkçam kılı da, yegiştirer o koşuz. 8 kazak kız,
Mana oldularga 8 ga 4, bu yoqlar 6 ga 4. O'sha darvozaga ishlatiladi, materiallar na ishlatiladi bunga ham. Kraska ham materiallar o'sha darvozani ma'lum. Darvozaga nima ishlatilsa o'sha na ishlatiladi. Hech qachon darvozaga boshqacha kravatka boshqacha emas. Hammasiga xudo xolasa bir xil qilib chiroyli qilib qilinadi. Tushunarli. Keng darvozamiz ham stampovkani boshqa chiroyli qilgani bu. Stampovkani bulutlik varianti. Bu hop. Surxondaryoga Jarqo'rg'on degan joyga. Bir uchlik lis har doimda vibrali variant, profil 6 ga 4, ikkita stoykasi 8 ga 8. Buni ham tagi shivellar bo'lgan, mashina kirganda yozmasligi uchun. Ha, buni ham mana ichkariga 15 sm kirgizganmiz. O'z nalishnili variant juda ko'payib ketyapti, bo'rib-bo'rib. Hozir oldingi holatda bitta ikkita bo'litgan bo'lsa o'zi beznalishli variant bitta ikkitaga aylanib qoldi. Hamma mana shu nalishligiga zakat qilyapti. Nalishni mana darvozani o'zini qo'yib qo'ysangiz boshqa narsa nalishniki bilan boshqa narsa bo'lyapti-da. Bu ham o'sha 2022 yilda moda bo'layotgan narsa nalishni. Ha, nalishni ham o'sha 2022 yilda urib bo'lyapti. Turg'andaryo Jarqo'rg'onga. Ha, buni nalishnilarni qo'shib hisoblaganda iniga 5 metr, balandligi 4 inli bo'lgan darvoza. 5 metr. O'zi ko'rsatishingiz mumkin. Narman deb chiqqan. O'ri kichkina qonot tevasi ko'rinadi. U ochilib yopiladimi? Uni qo'yib qo'yiladi, kalitka pastga ochiladi. Mana bu yer mana. Mana buni joyida tvarka qilib qo'yib qo'yiladi. Mana kalitka ashindan pastga ochiladi. Splashni o'tirsa xunob qoladi. Bu uzun bo'lib qoladi-da. Ha, bu tepaga ochilmaydigan qilib ochilmaydigan qilib qo'yib qo'yiladi. Asosiyali odam kirib chiqadigan, ha, o't mana shu yer bo'lar ekan mana. Mana shu. Bu undan uyog'i ochilmaydi. Ochilmaydi. Zamoklarga keladigan bo'lsa, zamoklarni joyida qo'yib beriladi. Savol juda ko'p bo'lyapti. Zamokni kim qo'yib beradi? O'zimiz qo'yamiz. Darvozani zakaz qilsangiz, ochib kirasiz xolos. Pulini sanasangiz bo'ldi. Mana endi bolasi. Bolasini ham bir tanishtirib o'tay, keyin hozir narxlarini aytaman. Garajga. 2.14 balandligi, iniga 3 metr bo'lgan. Orqalari temirlangan, 10 nima. 10 nimaga holat tushgan. 8 ga 8 buni ham stoykalari, tagi shivellar bo'lgan mana bu kichkinasiga ham. Hop, mana bu ikkitasi 18 million so'mga bo'ldi. Kvadrat metr o'sha har doimgidek 600 ming so'm. Demak, mana shu vibrali varianti 600 ming so'm. Bir uchlis, vibrali variant, profil 6 ga 4, kraska orqa oldi bir xilda. Devo kraska avtomobilni lak, teglardan grunt topkali sipiladi. Buni ham biz orqasini ham ko'rsatamiz boshqa darvozani. Hozir buni ichkariga ochiladi. Ko'rsatish iloji yo'q, lekin kraska oldi qanday bo'lsa orqasi ham mana shu holatda bo'ladi. Mana buni ko'rsatib o'tsak aka. Ruchnoy robotda hozir bu ham juda urib bo'libdi hozir bu darvozamdan. Buxoroga zakaz bu ham. Buxoroga. Mana baquvat qilinib turibdi ko'rinishlar. 3 qavatli variant. 3 qavat. O'zi bacha syomka qilgandan keyin 1-2 kun qo'lam og'rib yuradi. Ovozimmi yo'q. Darvozamizni iniga nalishniklari bor, o'z nalishnikini ham ko'rsatamiz. Yo'qiz nalishniklarni bir tanishtiraylik aka. Listlar 2 qavat 1.8 ustiga to'tirlis, profili 8 ga 4. O'sha 1.8 lik qora listda stoykali shivellar bo'lgan. Ikkita stoyka taglar shivellar bo'lgan. Mana nalishnikini ko'rsatib o'tsak aka, razmiri o'tkaz zapar ham ko'rsatganda o'z kraskasi yipish boshlandi. Iniga 6 metr. Bu 6 metrli variant. Iniga 6 metr. Iniga 6, balandligi 4 metrdan ozgina ziyodroq. Kvadrat metr 1 800 000 so'mda. O'zbekistonda istalgan joyga bo'lib o'rnaydi. Hozir mana shu darvozamiz mana shu holatda tayyor bo'lish 46 million so'mga tayyor bo'ldi. E, mana shu chekidagi nalishniklari bilan 46 million so'mga borib uyga o'rnaydi ekan. Endi materialni ko'rsam o'shanga yarasha temir tersak ketdi buni ko'rsatishingiz. Yo'da kalitka ochiladigan xonasi addenni bo'ladi. Ha, addenni bo'ladi. Mashina kiradigan katta darvoza addenni bo'ladi. Addenni. Mana o'rtada tombalari bor buni ham. Addenlik o'rtada ko'rsatishimga bu yo'da mana asosiy odam kirib chiqadigan darvoza. Endi bu yo'q.
O yasalgan narsa mana shu ichiga o'rnaydi. Mashina ichiga tushadi. Tushadi. Yomg'irda tursa zanglab qo'l bilan simchotga qilinadi. Hammasi yangi material. Behijolat uni o'zi ko'rsatamiz bo'lish bulutkash jarayondan. Endi bu katta narsa bir pasda bo'lmaydi. Hop, kvadratdan qanchadan dedingiz buni? 1,800,000 so'mdan. 1,800,000 uyga borib o'rnaydi. Mana shu necha qavat dedingiz? 3 qavatli variant. 2 qavat 1,8, 1 qavat 4,5 bo'lgan o'rasi tiklavati. Buxorodan bo'lishadi, men Surxondaryodanmi? Bu yoqqa Andijondan, bu yoqqa Qoraqalpoqqacha deylik. Qoraqalpoqqacha qilibganmiz. Dastlab ko'rsatib qanday bo'ladi desa, qilib beriladi. Ay darvoza yo'qdi. Kichiroq varianti borim deysa, rasmlari bor, 2 qavatli variantda tashab beramiz, ma'qul kelsa qilib beramiz. Telegramdan aloqa qilsanglar, o'sha ekrandagi yozib qo'yilgan nomerlari, Telegram raqamlari bor. Aloqa qilsanglar, bir nechta fotolari, yangiliklar tashab beriladi, o'zlaringiz tanlash imkoniyati bo'lasizlar o'shanda. WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor. Endi Telegramdan aloqaga chiqsa, Telegram kanalimiz bor. Silkasini tashab beramiz. Tanlash imkoniyati yana ham kengroq bo'ladi unda. Hamma yangiliklarni tashab boramiz, kirishadi, ko'rishadi. Qaysinisi ma'qul bo'lsa, o'shanisini qilib beraveradi. Yo bo'lmasa o'zlarida rasm bo'ladigan bo'lsa, rasmni tashlasa qilib beraveramiz. U behijolat. Bu ham endi mana ro'shnoy shtampovkali. 1-3 list vibrali variant. Buni ko'zi orqonli vibra bo'lgan. Orqonli vibra. Surxondaryo uzunga zakaz. Iniga 4-10, balandligi 3-50 bo'lgan darvoza. Mana ikkita maydaroq kalitkasi ham bor. Adeni kalitkalar ham bor. Bu o'sha orqa tomonga yoniga o'rnaydi. Kvadrat metri oldi vibraligi 600 so'm, orqonli vibraligi 630 so'mdan. Hozir bu orqonli vibrali variant 630 so'mdan 12,100,000 so'mga takovor bo'lgan. Keyin bunga mana akamiz talablari mana Germetex bilan sepilgan. Silliq emas, cho'tir-cho'tir qilingan. Aytdim-ku, kirasi chatamiz desam o'z shunaqa zakaz berganda. Zakazga qarab turib, Germetex'li qilib qilingan. Endi ko'proq mana ro'shnoy robotaga sepiladi. Akamiz endi mana kraskani umri yana ham uzoqroq bo'lsin dedilar. Mashina sep bering dedilar. Endi buni sepsir narxiga o'zgartirish kiritiladimi deyishadigan bo'lsa, kraskani xohlagan rangga qilib beramiz. Xohlasa mana listin boshqa deysa, 1-3li shtampovkali list narxi o'zgarmaydi. Gulini rangiga, daxliga, puliga daxli yo'q. Orqonli vibraliga 630 so'm, oldin o'zi vibraliga 600 so'm. Xohlasa mana aql Germetex'li qilib ham sib beraveramiz. Endi kraskani umri uzoqroq ham bo'ladi har holda. Narginga qaraganda bunday mana cho'tir-cho'tir baribir ushaydi listga. Bu ham shtampovka, 1-3lik variant. O'z ko'rishingiz mumkin, hali urganda ham dumbra bo'ladi. Hali parash narsa bo'lsa-ku, o'z kirib ketadi urganingizda. Endi videoda qanday ko'rinadigan bilmayman, urushli o'z narvonni. Bu darvozamiz Navoiyga zakaz. Navoiyga zakaz. 1-3li list. Buni ham o'sha orqonli vibrali variant deganimiz, mana hozir bu darvozaning oldi ko'rinishi. Endi mana u kalitkani ko'ring mana. Bu orqasi. Hech qanday farqi yo'q. Demak, oldi qanaqa ko'rinishda, qanaqa gullar bo'lsa, orqaga bu to'rtta fasonda. Mana ko'rishlar. Oldi vibra va orqa vibra. Oldi orqa vibra 630 so'mdan kvadrat metr. 1-3 lis, 6 qator profil, 2 stoka 8-ga 8 tagi shivellar bo'ladi. Oldi orqa kraskasi bir xil, lakli sepiladi, avtomobilning lak gruntovkasi sepiladi, kraskalar o'sha devo kraska. Xohlasa buni rangini bunga sochib beramiz, buni rangini unga sochib beramiz. Listini, kraskasini, puliga daxli yo'q deganimiz shu. Bu darvozamiz, xo'p, balandligi 4,20, eniga 3,98 bo'lgan, bitta yonida kalitkasi ham bor, 13,000,000 so'mga dagovor bo'lgan. Demak, qo'shimcha kalitkasi bilan 13,000,000 uyga borib o'rnaydi. Mana teva tarafi mana. 4,20 deganimiz yuqori ochilmaydigan joydi mana. Ha, bundan tashqari yana tepaga o'rnaydi darvoza. Yana qo'shiladi. 4,20 balandligi. Mana hozir ko'rsatdik-ar Buxoroga. O'sha akukiga deganimiz bittasi bu. 1-3 lis vibrali variant 6 qator profil, 2 stoka 8-ga 8 tagi shivellar bo'lgan buni. Kraskasi oldi orqasi bir xil, avtomobilning lak, devo kraska gruntovkasi sepiladi. Darvozamiz balandligi 3,40, eniga 3,70 bo'lgan darvoza 8,000,000 so'mga hozir mana shu holatda tayyor bo'ldi.
Buxoroga o'sha hali Sarbon to'yxonasi atrof dedik, ikkitasi 26 million so'mga договор bo'lgan. Bog'lash tayyor bo'ldi, bugunga yuklaymiz. Kelgan yana bunaqaki 390 ga 340 lik mana darvozamiz zakaz bo'lib, o'sha og'zgina pullar muammo bo'lib mana o'z turibdi. Kimgadir zarurroq. Mana buni fasoni yo bo'lmasa puli to'g'ri keladigan bo'lsa, mana shu darvozani qo'yib beraveramiz. Bu yoqqa Andijondan bu yoqqa Qoraqalpoqqacha qo'yib beramiz. Xo'p, buni hozir razmiri 390 iniga balandligi 340 bo'lgan darvoza. 4 metrga 350 joyga zo'r tushadi. Demak, darvozani fasoni agar razmeri sizga ma'qul keladigan bo'lsa, prямо zakazni сразу o'rnatib beriladi. Сразу o'rnatib beriladi. Xo'p, bu darvozamizni 1.8 lik mana. Ranglari ham o'zicha chiqqan. Endi mana sariqlari kerak emas, dejinan sariqlarni boshqacha rang qilib berishimiz mumkin. Kvadrat metr 1 million 50 ming so'm. Mana shu darvozani shu holatda tayyor bo'lgan summasi 13 million 500 ming so'mga O'zbekistonni istalgan joyda ular o'rnaydi. 13 million 500 mingga uyga borib o'rnaydi. Agar razmir tushadigan bo'lsa, fasonlar ma'qul keladigan bo'lsa, 13 million 500 ming so'mga o'rnatib beraman. Shuni aloqaga chiqsa, sarasi o'rnatib berilaveradi. Endi bu akamiz zakaz qilgan akamizga kiyin yasab beraveramiz. Endi bu yerda pulni cho'ktirgan, hozir mana zakolat berib ana qilish qanday bo'ladi degan savol ham ko'p bo'ladi. Zakolat farqi yo'q. Endi ba'zilar bor ekan 50%, 60% oldindan berasiz. Bizga qizig'i yo'q, qancha bersa ham o'rtada ishonch bo'lishligi uchun. Ishlab chiqarish joyimiz mana tayin. Syomka har doim bir joyda olamiz. Mana o'zi ishlab chiqarish jarayonini avval ko'rsatib o'tamiz. Bitta ikkita darvoza bilan cheklanib qolmaganmiz, xudo xolasa. Ko'rsatib o'tiladi. Bu zakolat qancha berishlardan qat'iy nazar olinadi, daftarga yoziladi, tannarxlar sinemat bo'lib turib, o'sha keyin o'rnagandan keyin berishaveradi qolgan pulni. Mana buni ham o'sha razmir xohlasa shunda tushadigan bo'lsa, obro o'rnatib beraveramiz O'zbekistonni istalgan joyiga. Bu ham o'zgacha chiqqan quyoshli fason. Quyoshda o'zi boshqacha ham turadi. Kachela ham bor, kachelan tayyorlari ham bor. Rasm bilan tashab beramiz. Hozir endi buni tevalar bilan taxtasini qo'yish kerak. Agar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqishaveradi. Narxlar bilan, materiallar bilan batafsil tushuntiraman. 2 million 400 ming so'm mana shu variant. 2 million 400 ming so'm tepasi yopiq holatda taxtalar bilan xullas tayyor holatda bo'ladi. Hozir tez jarayondan ham ko'rsatib qo'yamiz, sizlar ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Hozir ishlab chiqarish jarayonlarini ko'rsatamiz. Mana o'sha 1.8 qora list deganimiz mana. Bu 1.8 aytilgan qora list, o'zlaringiz ham ko'rsatdingiz. Mana bu yerda mana tiklab qo'yilgan varianti bor, uni qaydi. Mana devorlar. Video tuzmasdan ko'rsatayapman, mana holatini o'zlaringiz ham ko'rishingiz mumkin, qanaqa holatdaligini. Qalam 1.8 list. Leslar qalin bo'ladi, bezatkas xudo xohlasa. U aytilgan narsa aytaman, ortig'i bilan bo'lsa bo'ladi, kam bo'lmaydi. Mana bulutga ishlayotganlar. Mana bu Surxondaryoga, Sarasiyoga, bu safargi Siyomkalarga xudo xohlasa ko'rsatamiz. Mana bu yerda hozir ko'rsatganimiz 2022 trendda turgan darvozamizda mana. Buni ham o'sha 1.8 les mana. Ko'rishingiz mumkin, ramkalar, fonni qora profil, leslar qora, hammasi bezuloq, selli bo'siladi. Profillarimiz hammasi 10 metrli. 10 metrli bo'lib, bu yerda ramkasini ham ko'rishingiz mumkin. Ramkani ham ko'rishingiz mumkin. Bez uloq mana splash bir xil qora profildan foydalangan ramka. O'sha aytilgan 1.8 lik orqasidan yopishtirilar ekan. Ha, bular o'sha bu ham o'zgacha fason. Bu safar syomka xudo xolasi chiqazamiz Andijonga zakaz. Xudo xolasa. Bu ham o'sha chetlarda nalishniklari bilan bo'ladi. Buni ham varianti juda o'zgacha. Mana bu yerda bor mana Qashqadaryoniki. Surxondaryoniki. Tagidari shivellar, mana yotgan holatda bu bitta qonati, orqasida yana bitta qonati bor. 230 ga 340 ma shunaqa bo'lgan. Bu ham o'sha hozir Qo'qonga zakaz. Akamiz ikkita darvozalar bor. Kichikroq aka, ash darvoza yo'qdi menga. Ash fasonni chiqazib bermasangiz bo'lmaydi. Endi 230 ga 5 kalitga chiqadi.
2 yıllık tan tevazıge kalitkelerini kılıp kibirledi içilerde. Şu ayet ötüyemizde ekrandaki nomerlerge bemalo aloka çıkaslar. Sizlerge bir tanca fasollar, numaralar taşabilirlerdi. Tarlaş imkaniyatı buladı. Bemalo Özbekistan kaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, telefon qilib bog'lana olinglar, zakasi bera olinglar. Agar o'zlaringiz qayerdadir ko'rgan darvozani, rasmini tashlab bersangiz, fasolni bo'ladigan bo'lsa chiqarib berilaveradi.